assalomu alaykum donishjon aziz aziz talabalar bugungi sizlar bilan o'tadigan mavzuyimiz qisqagina ammo juda qiziqarli bugungi mavzuyimiz harakat yoki holat nomini bildiruvchi otlar bugun biz harakat yoki holat nomini bildiruvchi otlar haqida ma'lumot esh qo'shimchasi hamda yesh qo'shimchalari haqidagi ma'lumotga ega bo'lamiz mavzuga oid adabiyotlarni esa o'zingizning modul tizimingizdan yuklab olishingizni so'rab fors tilida fe'llarning hozirgi zamon negiziga ya'ni fe'lning hozirgi zamon negiziga esh qo'shimchasini qo'shish orqali harakat yokino holat nomini bildiruvchi otlar yasaladi misol uchun donestan bilmoq uning hozirgi zamon fe'l negizi don biz unga esh ayfiksini qo'shish orqali donesh hosil bo'ladi va harakat yoki holat nomini bildiruvchi otni ifodalay olamiz mana bu yerda jadvalda ko'rishimiz mumkin mana donga qo'shamiz esh affiksini va donesh yoki gard gardesh gardidan fe'lidan olingana yoki mana bu holda fe'lning noaniq shakli kushidan intilmoq kush hozirgi zamon negizi za. va kushesh bu yerda nima uchun ikkita sh harfi yonma yon kelganligini bizga daftaringizda yozib jo'natishingiz mumkin porsidan so'ramoq pors hozirgi zamon negizi esh afksni qo'shib porsesh harakat yoki holat nomini hosil qilamiz xondan o'qimoq hozirgi zamon negizi xon unga esh qo'shimchasini qo'shib koşu, o'qish yoki kuylash agar hozirgi zamon fe'l negizi eslab qolamiz hozirgi zamon fe'l negizi cho'ziq unlilar bilan tugasa esh qo'shimchasi oldidan bir yoy yozuvda ham talaffuzda ham orttiramiz hozirgi zamon fe'l negizi cho'ziq unli bilan tugasa yoy orttirgan holda mana bunday bo'ladi yozuvda ham talaffuzda ham albatta ifoda etamiz misol uchun mana namudan ko'rsatmoq uning hozirgi zamon fe'l negizi namo yoy orttirganmiz va namoyish yozuvda ham talaffuzda ham orttiramiz yoyni namoyish namoyish yoki farmudan buyurmoq unga esh affeksini qo'shsak yoy orttirgan holda farmoyish hosil qiladi bu yerda yana misollar ko'rishimiz mumkin ozmudan ozmo hozirgi zamon negizi ozmoyish sinash farmudan farmoyish namudan namoyish kabi hosil bo'ladi demak unutmaymiz agar tovushlar undosh tovush bilan tugasa hozirgi zamon negizi biz esh qo'shimchasini to'g'ridan to'g'ri qo'sha olamiz agar hozirgi zamon fe'l negizi cho'ziq unlilar bilan tugasa unda biz yoyni albatta orttiramiz yozuvga ham talaffuzga ham endi yuqoridagi misollardan shuni ko'rinadiki harakat nomini yasalishi fors va o'zbek tillarida deyarli bir xil bir xil uslubda ekan fe'llarning o'zagiga qo'shimcha qo'shish natijasida hosil qilinar ekan qo'shimchalarga e'tibor beradigan bo'lsak fors tilida ular esh va yesh bo'lsa o'zbek tilida esa sh va ish masalan, o'qimoq fe'l o'zagi o'qi oku. o'qish so'ramoq feozagi so'ra sh qo'shilsa so'rash aylanmoq aylan unga ish qo'shimchasini qo'shib aylanish yoki ko'rsatishni ifodalarekaniz fors tilidan o'zbek tiliga harakat yoki holat nomlari o'zlashganlari ham mavjud biz bularni o'zbek tilida bilamiz taniymiz ko'rganmiz xondan o'qimoq xonish o'zbek tilida bu xonish bo'lib kirib kelgan donestan, donish donish farmudan farmoyish farmoyish namoyish o'zbek tilida de namoyish deb talaffuz qilamiz xohish o'zbek tilida de xohish deb talaffuz qilamiz parvarish o'zbek tilida de parvarish deb talaffuz qilamiz gardish o'zbek tilida de. gardish deb talaffuz qilamiz demak e'tibor bergan bo'lsangiz aziz talabalar o'zbek tiliga ham fors tilidan harakat yoki holat nomini bildiruvchi otlar o'zlashgan ekan bugungi mavzuyimiz mana shulardan iborat edi demak yana qaytaraman harakat yoki holat nomini bildiruvchi otlarni yasash uchun fe'lning hozirgi zamon negiziga esh yoki yesh affeksini qo'shish orqali yasalar ekan unga vazifa quyidagi savollarga javob berib ularni o'z daftaringizga yozib modul tizimingizga yuklab qo'ysangiz deb so'rab qolamiz aziz talabalar e'tiboringiz uchun rahmat xudo xafes donishuyona aziz todiydor